Akalar, chegirma bo'lsa chegirma, akalar. Qaranglar, mana u 2 million so'mga, xullas, mana shu kameralar shunday berib yuboramiz. Nima desalar, mana u quyosh panelida ishlaydigan 1 yil servis garantiyali kameramiz, akalar. Telefonlaringdan 360 aynaladi, akalar. Kannay mikrofoni bor. Bitta ko'z bo'ladi, to'g'rini olib turadi. Hikvision modelida, mana sensor datchiklari bo'ladi. Sim kartaga ham ishlaydi, akalar. Bu Wi-Fi ga ham ishlaydigan yagonasi shu, akalar. Quyosh paneli ichida zo'r shu. Xo'p, endi mana bu, akalar, quyosh paneli salkam 2 kilo chiqadi og'irligi, akalar. Batareykasini ko'ryapsizlar. Vashi kattagina, xullas, maza qilib ishlatasiz. Zaryad zo'r beradi, akalar. Quyosh paneli ham vashi originaldan. Keyin mana bu, akalar, ikki ko'zli kamera. Sim kartaga ishlaydigan bu, aka. Akalar, mana blok питания si, buni ham, akalar, mana bu kamerasi. Bu 360 aynaladi, akalar, bu. 360 aynaladi, akalar. Bunga, akalar, 16 talik chipini qo'shib beramiz, akalar. Kamiga yana 16 talik. Mana unga, akalar, 128 talik chipini qo'shib beraman, akalar. 2 million so'mga baraka qilib yuboramiz, akalar, shuncha narsalarni, akalar. Telegramdan заказ beraverasizlar. Endi menga bitta kamera kerak emas, Wi-Fi ber deydiganlarga, akalar, mana 2 million so'mga, akalar, mana. Wi-Fi bilan, akalar, Wi-Fi kerakmi sizlarga? Mana buni uylaringga qo'yib qo'yinglar, buni mana chorva chorva bormi uyda, xullas, musofirdamisizlar, xullas, aksiya bo'lsa aksiyada ketdi, akalar. 128 talik chipini qo'shib beramiz mana shu holatda ham, akalar. Telefonlarga ham ulab beramiz. Xohlasalar sim kartada ishlatinglar, xohlasalar Wi-Fi ulab Wi-Fi'da ishlatinglar. Akalar, mana Wi-Fi sizlarga подарка. 2 million so'mga baraka.